Xotin, o'tgan kuni ovqat shur qilsan. Kecha choyxonaga bormayin deb janjal qilding. Meni jahlim yomon. Ertaga nimadir deb asabim bussang, o'zingdan ko'r. With my life as a thug, nigga, till the day I die. With my life as a boss player, even getting high. These niggas. Uylanganlar, videoni shu darajada tarqatinglarki, qaynanamga yetib borsin. The money is mandatory, the hose is for